Barcha faslning o'ziga xos o'rni va gashti bo'lganidek, qish fasli ham o'z zinati hamda oppoq qorlari bilan ajralib turadi. Qish fasli deganda kishi ko'z o'ngida hamma taraf oppoq qor bilan burkangan go'zal va betakror manzara gavdalanadi. Qor donalariga e'tibor bersangiz, ularni nihoyatda rang-barang va xilma-xil ekanligiga guvoh bo'lasiz. Go'yoki ulkan iste'dod sohibi bo'lgan mohir ustaning betakror mana bunday san'at asaridek. Kuzatinga, oddiy suyuqlikdan mana bunday san'at asarlarini yaratayotgan hunarmandning ijodiy ishlari o'ziga xosligi va yagona nusxada ekanligi bilan insonni o'ziga jalb etadi. Epoksidli sumalar bilan 6 yildan beri shug'ullanaman. Aslida epoksidli sumalar O'zbekistonga kirib kelganiga endi ommavilashganiga 2 yil bo'ldi. Aslida Rossiyada boshqa davlatlarda 6 yildan beri bor. Aslida bu Germaniya davlatlarida, Italiya, Braziliyalarda 30 yil, 35 yildan beri faoliyat ko'rsatadi. Bizga endi asta-sekinlik bilan yetib kelyapti. Epoksidli sumalar nima bu? Epoksidli sumalar o'zbek tiliga tarjima qilganimizda epoksidli sumalar bu suyuq klei. Suyuq klei ya'ni o'simlikdan olinadi. Bu o'simlik hali bizlarda o'smaydi. Bizlarda bu o'simlik yetib kelmagan. Chet davlatlarda o'sgan uchun bizlarda hozir ozgina muammo bo'lib turibdi bu narsaning yetib kelishi. Xudoga shukr qilaman, hozircha yetarli darajada odamlar tushunib yetdi, bu narsa bilan ishlayapti, o'zlari yashashyapti. Bu narsani o'zlariga hunar qilib olishdi. Epoksidli sumalarga qiziqishimdan sabab internetda juda ko'p ko'rganman. 16-15 yillar internetda, YouTube'da ko'p ko'rganman. Juda ham qiziqqanman. Qiziqib ketib, hattoki shu narsani sotib olib, yasab ko'rganman. Hali dars olmaganman, boshqa qilmaganman, yasaganman, lekin YouTube'da ko'rganim darajadagidaqa chiroyli chiqmagan. Chunki o'quvim bo'lmagan. Bu narsaning ustida o'qimaganman, izlanmaganman, shogird tushmaganman. Shu sababli juda ham ko'p sifat yo'q narsalar bo'lgan. Shu sababli o'qishga harakat qildim. Izlanib, qidirib, birinchi Erondan topdim. Eronga onlayn tarzda darslariga yozildim. Ya'ni O'zbekistonda hali yo'q. Yo'q. Faqat kleyni ham internet orqali Rossiyadan va maxsus buyurtma asosida internetdan uni zakaz berib qabul qilib oldik. Bu mahsulotni juda ham qiziqib ketganman yasashga, shu narsani tezroq yasab bitirsam derdim. Ko'rsam, shu haqiqatan qo'limga olsam, haqiqatan shunaqa chiqadimi? Bu yerda u qanaqa ximikatligini bilib turib ham, lekin qo'rqmasdan sog'liqqa ziyoni borligini bilib turib ham harakat qilganman yasashga. Siz ko'rib turgan ushbu san'atning paydo bo'lganiga uncha ko'p bo'lmadi. 20-asr oxiri, 21-asr boshlarida bunday san'atning ilk namunalari avstraliyalik rassomlar tomonidan yaratildi va ko'p vaqt o'tmay ushbu san'at butun dunyo bo'ylab ommalashdi. Oldiniga Amerika Qo'shma Shtatlarida, keyin esa Yevropada. Hozirgi kunga kelib esa yurtimizda ham mana shunday bir-biridan chiroyli ishlarni yaratib kelayotgan ustalarni uchratishingiz mumkin. Yasaganman birinchi kun to'g'risini aytaman, yonib ketgan. Juda ham uyimiz tutab ketgan, qo'rqqanman, hozir uyim yonib ketadi deb qo'rqqanman, ventilyator bormi? Yelpig'ich bormi, kim nima topsa farzandlarim bilan o'shani yelpib,
olovni o'chirishga harakat qilganman. Yana kichkina narsa ham emas, birdan jurnalni stol yasashga harakat qilganman. Kichkina narsa bilan qoniqmaganman-da, birdan katta narsa yasab ko'raman. Bo'lsa bir yo'li kattaroq narsa bo'lsin degan maqsadda kichkina bir xonadagi qo'yib, o'sha narsani dozasini bilmayman, qanaqa qilib aralashtirishini, qanaqa qilib ishlanishini uncha yaxshi bilmayman. Tavakkal, Allohga tavakkal qilib, o'sha narsani qorishman tayyorlaganman. Ustoz qidirganimda Irondan topilgan. Demak, birinchi ustozingiz Ironlik. Da, Ironlik Anisha degan ayol bilan tanishib, o'shlar orqali internetdan onlayn tarzda darslarni o'rganman. O'rganib yurgandan keyin bab yana ham chiroyliroq narsa yasashni xohladim. Chunki o'zim dizaynerman, 30 yil interyer da interyer dizaynerman. Hamma narsa qilib ko'rganman. Kelin ko'ylak deysizmi, elita parda deysizmi, uyda bezaklari deysizmi, afarblenyemi, nima sun'iy gullarmi, dekorativ gigant gullar. Ularni ham qiziqib, ularni ham yasab ko'rganman. Bu narsa ximikat, yosh bolalarga tavsiya qilmaymiz. Juda ko'p ota-onalar kelishadi, bolam kichkina, 12 yosh, 10 yosh o'rgatasizmi deydi. Yo'q, tavsiya qilmaymiz. Asosan 20 yoshdan yuqori bo'lgan farzandlarni olib kelishsa o'rgata olamiz. Chunki yosh bolalarda oshqozonini, jigarini endi o'sib kelayotgan bolalarni kasal holatga keltirib qo'yishimiz mumkin. Bu juda ham ko'p kasallikni qo'zg'atib qo'yadi, allergiyaga qo'zg'aydi, astmasi borlarga. Tavsiya bermayman. Allergiyasi borlarga ham tavsiya bermaymiz. Qichima toshib, allergiya toshib, yara bo'lib ketishi mumkin tanalarida. Bu ish jarayonidami yoki bo'lmasa tayyor mahsulotni ko'p qo'lga yuvish ekandan keyin ham. Masalan, sifatsiz, arzonroq epoksidning smola bilan ishlasa, sifatsizi allergiya beradi. Soppa-sog'lom insonga ham beradi. Chunki uni ichida ximikati juda ham o'tkir, unga maskalar taqib ishlanadi. Uni masalan maska taqmay ishlasangiz, ichingizni achitib tashlaydi. Oshqozoningiz umuman achiq bo'lib qoladi, og'zingizga sho'r suv, shunaqa zardobga o'xshagan narsa kelib qoladi. U sifatsiz smolada shunaqa bo'ladi. Agar sifatli sertifikati bor smollar bilan ishlasa, ularda unchalik bu narsa bo'lmaydi. Fluid art bu rasm chizishning oddiy texnikasi bo'lib, ijodkordan hech qanday maxsus ko'nikma talab etmaydi. Bo'yoqlarni turli usullarda qo'llash orqali siz tabiiy marmar tosh ko'rinishidan tortib, qaynab turgan lava effektini beruvchi noyob hamda vizual naqshlarni yaratishingiz mumkin. Bunday san'at asarlarini esa nafaqat noodatiy sovg'a qilib berishingiz balki xona interyeri uchun ajoyib bezak sifatida foydalanishingiz mumkin. O'ttiz besh yil oldin Rossiyaga xizmatga borganlar, Rossiyaga, Germaniyaga xizmatga borganlar eslashi mumkin, bu epoksidning sumalada albomlar yasab kelishgan, o'sha albomni ustida rasmlarga epoksidning sumaladan chiroyli-chiroyli gullar, masalan, narsalar yasab, albomlarga, uylariga, oilasiga sovg'a qilib olib kelishgan. O'sha epoksidning sumala bo'lgan, lekin o'sha paytda epoksidning sumala ekanligini bilishmagan. Ну, o'sha qorishma, klay deb ishlashgan. Ну, endi hozir eski 30 yil, 35 yil oldin xizmat qilib kelganlar ko'rib, ha, biz ishlatganmiz, armiyada paytimizda bu narsani ishlatganmiz, lekin epoksidni sumala deb bilmaganmiz. 2018 yil Moskvaga borib, o'qib, Marokash olib kelganman. Chunki bu narsadan to'xtashni xohlamadim. Juda ham chiroyli narsalar yaratishni xohlagandan keyin dizaynerda to'xtash yo'q ekan. Mana shu narsani bildim. O'zingiz ustingizda qancha chiroyli narsalar yaratib, ishlab, murakkab bo'lsa ham qo'rqmasdan olsangiz, yana ham o'zingizga nima deydi? Dizaynerlik mahoratlaringiz yana ham oshadi. Mingdan oshiq shogirdim bor. 2004 yildan beri ustoz shogird ananasiga ko'ra shogirdlar olaman. O'sha boshda aytib o'tganimdek, kelin ko'ylak, elita parda,
gigant gullar, afarmleniya, qilmagan ishimiz yo'q. Shu nima chiroyli ko'zimga ko'rinsa, o'shani yasab, uddasidan chiqishni xohlayman. O'sha shogirdlarim 2004-yildan beri bor. Hattoki satroshlik ham qilganman. Visajist, satroshlik bu birinchi boshlagan ishlarim bo'lgan. Hozirgi kunga kelib, yurtimizda ushbu san'at yangicha ko'rinishda rivojlanib kelmoqda. Birgina o'zbek dizaynerlari tomonidan an'anaviy hunarmandchilik mahsulotlarini ushbu san'at bilan bog'lash orqali yangicha ko'rinishda tayyorlab, dunyo mamlakatlariga taqdim etishmoqda. Bu esa bizning milliy hunarmandchiligimizni yanada rivojlanishiga sabab bo'lmoqda. Birinchi o'rinda perchatka kiyamiz. Bu birinchi o'rinda qo'limizga allergiya bermaslik uchun. Ikkinchi o'rinda qolpimizni vlajniy salfetka yordamida ichini tozalab olamiz. Hech qanday chang, ichida har xil musorlari bo'lish kerak emas. Bu reaksiyaga kiradi, o'sha yerda lupada ochilib qoladi. Albatta, buni spirt yordamida yoki vlajniy salfetka nam salfetka orqali uni ichini tozalab artib olamiz. Bu birinchi o'rinda eng kerakli ishimiz. Bu qolplar maxsus buyurtma qarasizmi? Yo'q, o'zimizda yasalayotgan qolplardan ideal darajada chiqmayapti. Bu qolplarni Rossiyaga zakaz beramiz yoki Amerikaga. Amerikaga zakaz berganmiz, Amerikaniki silikonli qolplari umuman boshqacha. Bular hozir mana rezinatniki 50 marta quyib ishlatishga mo'ljallangan. Demak, 50 marta quyib ishlatganingizda ham o'z sifatini yo'qotmaydi. Bemalol ishlashingiz mumkin. Bu qolpdan ajratishingiz ham osonroq. Qolpga garelka bilan ishlaganimizda qolp yopishib qolmaydi. Sumalaga. Xitoydagida ishlaganimizda qolpimiz garelka bilan ishlaganimizda quyib qoladi, yirtiladi yoki qolpimizni sifatini yo'qotamiz. Keyin endi qilayotgan ishimiz bizlarga albatta tarozi kerak. Tarozida albatta to'liq mahsulotni o'zini berilgan miqdorida o'lchab, tarozida o'lchab ishlaymiz. Agar ozgina ko'proq hisob qo'ysak, yasayotgan kleyimizni qotirib qo'yamiz. Kamroq solsak, umuman qotmaydi, bir haftalab elastichni, yumshoqroq bo'lib turaveradi. U qotish jarayoni faqat o'zini porsiyasi bilan belgilangan. Hozir men o'zimga kerakli porsani tayyorlab olaman. Smala qo'shamiz. Na, birinchi smala tayyorlab olamiz. Bu hozir ikkita narsa, bu A i B. Nomlari nima? Tak, bu hozir birinchi solganim epoksidli smala. Bu hozir rossiyski Epovan degan smola bor. Epovanda rossiyski smolasi asi. Men bunga hozir kichkina idishchaga solib olganman. Bu B-si. Demak, bu qotiradigan bu kleyimizni o'zi hozir tayyorlayotganim. Boya aytdingiz, o'simlikdan olinadi dedingizmi? Na, bu o'simlikdan olinadi. Bu o'simlik hali bizlarga yetib kelgan yo'q. Qoraqalpoqdan o'tgan yil bir shogirdimiz kelib, olmaqiz o'qib, o'sha o'simlik ustida ishlab o'sha o'simlikni hozirgi paytda Qoraqalpoqda yetishtirishni rejalashtirishyapti. Shu yil kuzda xudo xolisa o'sha mahsulotni olib kelib, erta bahor o'sha narsani ekib, keyingi yildan O'zbekistonga o'sha narsani yetkazmoqchi. Xudo xolisa, yani buni uddasidan chiqishda o'shani ustida izlanishdi, o'qidi, qanaqa narsa ekanligini, qanday o'sishini, qanday jarayonlar hammasini o'rganib chiqib, bu narsa bilan qiziqib, hattoki yasab ham ko'rdi. Kelib o'sha narsani yasab ham ko'rdi. Chunki bu o'simlik o'zini yo'liga, o'simlikdan olinayotgan suyuqlikni darajasini, hamma narsasini o'sha o'rganib bo'ldi. I keyingi o'sha etapi bu narsani qanday nimalarga ishlatish mumkin, qanday yasalishi, qanaqa dozada, qanaqa nimada bo'lishini murakkab darajada bilish uchun kelib, panda o'qib, marakasini oshirib ketdi bu qizimiz. Men o'zimga kerakli bo'lgan
miqdorda oldim. Entorozni yana nolga qo'yib, yana boshqatdan ikkinchisini qotiradiganini qo'shaman. Rossiyskiy smolada 160, demak 100 gram sumala qo'shsak, 60 gram otvrditel qo'shamiz. O'shanda bu уже bizar suyuq kleyimizni o'zini porsiyasini tayyorlab olgan bo'lamiz. Albatta, bu sumalani tayyorlashimizda birinchi o'rinda mukammal darajada kleyimizni aralashishiga ahamiyat berishimiz kerak. Bu narsani devorlari bilan, taglari bilan, stakanda taglari bilan yaxshilab aralashtirib ishlaymiz. Buni juda ham tez ishlab bo'lmaydi. Ufaklar ko'payib ketadi. Shu sababli sekin o'zini me'yorida aralashtiramiz. 5 minut aralashtiriladi. Jurnalni stolda endi bizar kichkinagina mikser drelimiz bor. O'sha drelda 15 minut davomida 10-15 minut davomida aralashtiriladi. Ozgina tindirib, yana ishlanadi. Bu o'zini texnikasi bor. Unda qo'lda qilmaysiz. Qo'lda qilsangiz, u qorishma katta dozada bo'ladi. Uni qo'lda uddasidan chiqmaysiz. Oysha degan shogirdim boshqa bir ustozda o'qigan. Umuman perchatka kiymasdi. Faqat menda darsda yana maraka oshirgani keldi, o'zi o'rgangan narsasidan masalan qoniqmadi. Kelib boshqatdan menda dars o'rganib, o'sha dars jarayonida juda ko'p kuzatayapman, qo'lqopsiz ishlayapti. Qo'lingizni o'zingiz bilmagan holingizda yuzingizga tekizib qo'yishingiz mumkin, ko'zingizga, og'zingizga tegib ketishi mumkin. Shunaqa paytda oshqozoningizga zarari bor. Albatta, to'q qoringa ishlash kerak. Och qoringa tavsiya bermayman, yosh bolalarga ham tavsiya bermayman. Juda ko'p kelishadi, ota-onalar vaqt kelsa xafa bo'ladi. 12 yosh, 10 yosh farzandlarini olib keladi. Nima qilibdi? Boshqa studiyada o'rgatyapti-ku, siz ham o'rgatsangiz bo'lmaydimi? Yo'q. Ertaga 4-5 yildan keyin bolamda oshqozoni og'riyapti, allergiya berdi. Bolamda shunaqa kasallik paydo bo'lib qoldi, nimadan kelib chiqdi deb turib, keyin ortiqcha narsa bo'lmasligi uchun ko'p opa-singillarimiz bu epoksidli smoladan chinni buyumlar, salatnitsa, konfetnitsaga ishlatishyapti. Lekin tavsiya bermagan bo'lardim. Buni ichiga ovqat, yeydigan ovqatimizni solib ishlatishgan. Chunki bu ximikat aytilib turibdi, epoksidli smola. Bu klei, suyuq klei. Yerda ximikatlari bor. Albatta zarari bo'ladi buni. Hech qachon masalan kelib zakaz buyurtma berishganda ham bu bezay berib turish uchun. Bunda ovqat solib yeyish uchun, yo choy ichish uchun, yo kofe ichish uchun, yo pirojni yeyish uchun mo'jallanmagan narsa bu. Lekin juda ko'p qizlar ko'ryapman, chinni buyumlar yasashyapti-da, o'zim ham yasayman, lekin bu dekorativni bezay uchun. Kartina, soat, jurnalni stol, epoksidnidan pol yasashadi, oddiy misolda. Unitaz, raklinalar yasaladi, lekin oziq-ovqat uchun mumkin emas. Bugungi kunda o'z sohasida katta yutuqlarga erishgan taniqli insonlar hayoti va faoliyati tahlillari. Ular muvaffaqiyatining asosiy kalitlaridan biri bu vaqtni to'g'ri taqsimlay olganliklarida ekanligini ko'rsatmoqda. Ko'rsatuvimiz qahramoni ham qimmatli vaqtini mana shunday san'at asarlari yaratishga sarfladi. Buning mevasini esa mana bu asarlarni kuzata turib ko'rishingiz mumkin. Boshda bular sir edi. Bizga ham hamma o'rgatgan odamlar o'sha aynan aralashtirish jarayoni, dozasini, qanaqa aralashishini, qanaqa buni ishlashni bilmasangiz, u qotib qoladi. Endi hozir juda ham ko'payib ketdi qanaqa smola bilan ishlaydiganlar. Bu 1 soat davomida bu narsa bilan ishlab bo'lish kerak. 1 soatdan keyin uje reaksiyaga kirib, o'zini ishlashini, natijalarini ko'rsatishni boshlaydi. Hozir buni ushlab ko'rsangiz ham, bu endi qizishni boshlaydi. Hozir salgina reaksiya kirdi. Epoksidli smolani tayyorlab bo'lganimizdan keyin biz o'zimizga kerakli bo'lgan maxsus ranglarimiz, kraskalarimiz bilan ishlaymiz. Kim qanday kraska bilan xohlasa, ranglar bilan ishlashi mumkin. Masalan, o'zini professional rezinart kraskalarimiz bor.
epoksi masterdiki bor, rezin artiki bor, xohlagan rangingizni ishlatishingiz mumkin. Yana qo'shilayotgan bir da glitterni mayda-mayda zarlarimiz bor. Bularni ham qo'shamiz. Albatta bizlarga garelka kerak bo'ladi. Garelka pufaklarni, ya'ni yo'qotish uchun kukun qo'shamiz, maxsus bu ham kukuni, bu именно o'zini epoksidin sumalaga qo'shiladigan kukuni. Ko'p opa-singillar ko'ramas, строительный qo'shadi. Строительный qo'shsangiz bo'ladi, lekin sumalani qizib ketishiga yordam beradi. Tez qizib ketadi. И у именно эпоксидный смолага мужалланмаган. Өзини махсус краскалары, ранглары, ҳамма нарсаси өзиники бўлиши керак. Қуйвоғанмиздан кейин бу рангларни қуйвоғанмиздан кейин пузырки пайдо бўлади. Майда-майда пуфакчалар, пуфакчаларни албатта горелка ёрдамида ҳар битта пуфагини кетказамиз. Xudo xolosa, bu maxsus archa o'yinchoqchalarimiz 6 soatdan 8 soat davomida qotadi. Qotgandan keyin buni bemalol yechib, archaga bezak berishingiz mumkin. Juda ko'p yiqilganman, qoqilganman. Bu narsalarni hunarda egallashni o'zi bo'lmaydi. Har birta narsani masalan yasashingiz uchun birinchi o'rinda mablag' kerak bo'ladi. Anası bu soğuk için? Ya, bir yerde hem Xudoga shukr qilaman, xo'jayinim ular ham dizayner. Ko'p narsada menga qo'llab-quvvatlaydi. Senga ishonaman, qo'lingdan keladi, uddasidan chiqasan dedi. Menga ko'proq motivatsiya xo'jayinim beradi. Qila olasan. Biron bir narsani o'ylanib o'tirsam, "Na nima o'yga tushib qolding?" dedi. Shu shunaqa narsa yasamoqchiman. Qanday qilsam ekan, nima qilsam ekan degan gap bo'ladi. Shunaqa paytda xo'jayinim, "Sen ishonaman. Xudo xolasa sen buni uddasidan chiqasan. Shunchasi uddasidan chiqding-ku. Bu senga hech narsa emas. Shu xo'jayinim menga ishongani uchun, o'sha narsadan uddasidan chiqasan degani uchun yana ham ko'proq harakat qilaman. Menga kuch bo'ladi-da, kuch bo'ladi. Xudo xolasa men bu narsani chiroyli qilib yaratishim kerak. Bu narsani o'zim tasavvur qilganimdan ham chiroyli yaratishni xohlayman. Masalan, rasmda ko'rganim boshqa narsa bo'lsa, undan ham chiroyliroq, o'zingizda avtorski ishingiz bo'ladi. Keyin yasab bo'lgandan keyin mana deb ko'rsatsam, "Uni men senga nima degandim? Uddasidan chiqasan, Xudo xolasa. Mana uddasidan chiqding-ku. Undan ham zo'r chiqibdi" dedi. Kayfiyatimni ko'tariladi. Yana kayfiyatingiz ko'tarilgandan keyin yana ham chiroyliroq, yana ham murakkabroq, masalan, undan ham chiroyli narsani yasashni xohlaysiz. Yaqinda mana lyustra yasadik. Balandligi 1 metr, qalinligi 2 santimetrdan ta restoranga buyurtma asosida yasadik. Bu epoksidin sumali orqali. Da, epoksidin sumali orqali o'sha lyustrani yasadik. Boshda qo'rqish bo'ldi. Chunki lyustra yasab ko'rmaganman. Lekin o'zimni o'sha narsani ustida sinab ko'rish uchun ham o'sha narsani yasadim. Kelajakda orzuim juda ham katta. Xudo xolisi, xuddi shunaqa o'quv markazi kattaroq. Och niyatim bor, shu farzandlarim, 3 ta farzandim bor. Shu farzandlarimga bir kasb bo'ladi. Oilaviy tadbirkorlik desam. Da, oilaviy tadbirkorlik desam bo'ladi. O'sha farzandlarimga kelajakda bir ish joy bo'ladi. Kelajakda shu narsaning orqasidan bemalol ishla oladi, yurgiza oladi. O'sha o'rganishgan hammasi, men nima yasashni bilsam, hammasini biladi. Hozir hunarmandlarga juda ham ko'p foydasi ko'p bo'lyapti. Nima subsidiyalar berilyapti. Hunarmandlarga juda ham ko'p tadbirkorlarga yordamlar berishyapti. Men bulardan eshitib juda ham xursandman. Albatta biz uchun bu juda ham katta sharaf. Shu narsalarga e'tibor bergan uchun, shu narsalar bizlarga hunarmandlarga qo'llab-quvvatlagan uchun bu narsalardan bemalol ishlayapmiz. Boshdanchi qiyin bo'ldi. To bu narsani olib kelib, ruxsat yo'q edi. Chunki ximikat bu to bu narsani o'rganib chiqib, bu narsaga ruxsat berguncha ham bir 4 yil o'tdi.
Kandalı boşlanışıydı. Onu yasab odasından çıktım. Hazırgı kunda bize jurnalını stolar yasabımız. Aslında ayol kışını kıladigen işimiz. Epoksitin sumaladan jurnalını stolar, katta katta jurnalını stolar yasabımız. Bu 2 metre, 2,5 metre, 3 metre kaça boradigen kalın jurnalını stolar yasabımız. Şimdi hazır kudogu şükür kılaman, atrafımda yakışı şogırtlarım var. Yordam berishadi. Opa qo'ying o'zimiz qilishamiz. O'g'il bola shogirdlarim bor, qo'llab-quvvatlaydigan. Shular bilan birgalikda kichkinagina bir bo'lsa ham mebelni sex ochmoqchiman. Shu jurnalni stolni yasashga. Hozirgi kunda o'g'lim 16 ga kirdi. Shu o'g'lim ozgina kelib, qarashib, o'rganib, shu narsani ustida ular ham ozgina ijodini qo'shib turibdi. Hayotni sevsang, vaqtni boy berma. Chunki vaqtdan hayot yaraladi degan ekan faylasuflardan biri. Inson uchun eng qimmatli narsa vaqt va bu ayni haqiqatdir. Yo'qotilgan har qanday narsani, masalan, boylik, amal yoki uy-joyni topish mumkin. Lekin o'tgan vaqtni topish yoki orqaga qaytarishning sira iloji yo'q. Shunday ekan, vaqtning har bir daqiqasidan unumli foydalanmoqimiz lozim. Ko'rsatuvimiz so'ngida siz aziz tomoshabinlarimizga yangi yilda yangi zafarlar, baxt-saodat, sog'lik-salomatlik, oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Ortda qolayotgan yilda vaqtingiz yetmay erisholmagan barcha niyatlaringizga kelayotgan yilda erishishingizni chin dildan tilab qolamiz. Zero kelayotgan yangi yil insonni qadrlash, orzular yilidir. Yangi yilda yangi hunarmandlar bilan ko'rishguncha xayr. Omon bo'ling. Barchangizga yangi yil muborak bo'lsin.